o'n to'rtinchi trek to'qqizinchi bob aka ukalar katta ayvonda qator yotgandik tun dim bo'lib alla allamahalgacha yaxshi uxlay olmagandik sahargi salqinda don qotib qolgan ekanmiz temir darvozamizning gumburlashi itimizning jahl bilan vovullashidan uyg'onib ketdim g'ira shira tong payti saharda darvozani do'ppillatayotgan kim bo'ldi ekan ko'zimni yirtib yirtib ochib o'sha yoqqa yugurdim lutfi xolam ekan bolaginam dodlab meni mahkam quchoqladi sho'rimiz qurib qoldi sho'rginamiz qurib qoldi men endi qanday chidayman kecha oqshom eshitib ishonmay amakingni jo'natuvdim tuni bilan o'sha yerda bo'lib keldi rost ekan nima bo'pti xolajon deb so'radim hamon uyqum tarqamay kecha ekspertiza ham qildirishibdi nima bo'ldi axir amaking xolang bilan pochchangga ham telefon qildi atolo muallimni uyg'otaylik maslahat bersin darvozaxonadagi vahimali shovqindan akam bilan ukam ham uyg'onib yonimizga yetib kelishdi lutfi xolam yerga o'tirib olib tizzasiga shapatilay boshladi yuragi to'xtab qoldi ekspertiza aytibdi yurakdan ketdi debdi bozorvoy amakim bilan mahallamizning raisi qosim dadayevich kirib kelishdi ko'zlari bejo bir nafi dovdirab ham turishibdi yoqutxonimdan ajralib qoldik lutfi xolamning iztirobli faryodi darvozaxonani to'ldirib yubordi nima deb qichqirib yubordim keyin karaxt bo'lib qoldim ko'zim ochiq qulog'imga ovozlar kiryapti lekin hech narsani anglamayman akamning bir nuqtaga behush tikilib qolganini zufarning yer tepinib dodlab yuborganini ko'rib turibman ana nigora yig'lab kelib lutfi xolamning bag'riga otildi ayollar keldi faryod chekib barno xolam ham keldi shekilli hasis pochcham ham kelibdi ana zufarni suyab bir chekkaga surgab ketdi atolo muallimi bu ha o'sha nega akamni chaqaloqni kutar ko'targandek ko'tarib oldi u yuziga yuzini bosib turibdi oyijonim o'ldi nega o'ladi u tirik edi ku nega tirik odam o'lar ekan o'ldimi nega o'ladi yer odamlar aylanyapti uchib borayotganga o'xshayman uchib ketdim oyijonim uchyapti men uchyapman odamlar uchyapti yiqildik hammamiz birdan gursillab yiqildik oyijonim boshimni silayotgandek bo'ldi ko'zimni ochdim oyimmi bu yo'q barno xolamga o'xshaydi voy xolaginang o'rgilsin o'zingga keldingmi ha xolam ekan chap yonimda doktor opa bilan o'tiribdi tanidim oyijonimning dugonalaridan boshimni ko'tardim ichkari uyda yotgan ekanman nima bo'ldi asta so'radim yiqilib tushibsan boshing bilan yerga urilibsan dedi sekingina doktor opa endi boshing aylanmayaptimi sal pal bor xayriyat miyang chayqalmayapti shekilli turolmi qani turchi turdim boshing aylanmayaptimi kelyapti yot yana bir pas yotgin barno xolam chiqib ketdi eshikni ochishi bilan hovli tarafdan yig'i ovozi gurillab olib On kirdi o'nlab kishilar yig'layotganga o'xshaydi u tortyapti faryod chekyapti demak rostga o'xshaydi Oyjonim olamdan o'tibdi ostonada xolam ko'rindi qo'lida beqasam to'n qiyiqcha do'ppi yurolasanmi bir unnab ko'raychi ma mana buni kiyib ol chiqmay tursa bo'larmidi de? dedi doktor opa sekin chiqsin dedi xonam ko'zlarimga tikilib bo'lmasa keyin armon qiladi doktor opa kiyintirishib yubordi baribir oyog'imda darmon yo'q boshimda ham karaxtlik bor yurolmaydiganga o'xshayman oyingni olib kelishgan dedi sekingina doktor opam yuraqol o'zim tirsagingdan olib yordamlashaman Hech qisi yo'q shok holatida bo'ldingda 3 soatcha yotding Qo'rqdim, bugun o'zingga kelmaysanmi deb yuraqol o'g'lim onang bilan vidolash Oyjonimni bobom solib bergan katta uyga qo'yishgan ekan xona o'rtasiga 10 qavat ko'rpa tashab yuzini qiblaga qilib yotqizib qo'yishibdi beti ochiq ko'zlari yumilgan yuzlari xiyol qiragan. atrofida odam ko'p akam bosh tomonda o'tiribdi zufar bilan nigora oyoq tomonida polga yotib olishgan shirinim deb boshini chayqab yer mushlayapti nigora bizni tashlab qaylarga ketdingiz meni endi kim erkalaydi kim boshlarimni silaydi yangi kiyimlar tikib berardingiz yaxshi ovqatlar pishirib berardingiz sochlarimni yuvib tarardingiz oyijon ko'zingizni oching bir og'iz gapiring bu menman nigora qizingizman nigoraning chirqillab yig'lashiga ayollar chiday olmay u tortib yuborishdi zufar hamon baqadek yalpayib polda yotibdi ikki qo'llab yerni mushtlaydi boshini o'radi akam mullavachchalardek boshini egib qotib qolgan qiziq ko'zimga bir tomchi bo'lsa ham yosh kelmadi hamon hushim yo'qdek hoy qizim bas qil endi dedi boshini qora ro'mol bilan o'rab olgan bir ayol o'zingni urintirib qo'yasan mayli yig'lasin dedi boshqa ayol yuragi soviydi aytib aytib yig'lasin Yoqutxonning orqasidan yig'lab qoladigan bundan boshqa kimi bor yig'la qizim to'yib to'yib yig'la hammamiz uchun ham yig'la Yoqutxon yig'lasak arziydigan dilbar juvon edi qo'li ochiq saxovatli edi yig'la qizim dasturxonchi xola iymanibgina kirib endi boshqa ilojimiz yo'q chiqib turasizlar poklovchilar keldi dedi ayollardan biri nigorani yelkasidan boshqasi yerga qapishib yotgan zufarning qo'ltig'idan oldi nigora chinqirab yubordi odam bolasi chiday olmaydigan bir alam bilan chinqirdi yulqinib chiqib oyjonimning ustiga o'zini tashladi ha o'lim qursin dedi bir ayol o'lim haq dedi boshqasi lekin mana shunaqa bemavrididan o'zi asrasin tashqariga odam to'lib ketibdi erkak ayol aralash kecha uyimizda hashar uyushtirgan o'rtoqlarim ham kelishibdi bibiqiz ammam bilan pochchamga ham ko'zim tushgandek bo'ldi ammajonim qora kiyinib belini ham qora ro'mol bilan bog'lab olibdi pochchamning ham egnida qora atlas ton qachon kelishdi ekan sen uyga kirib yotgin deya shivirladi doktor opam yo'q iloji bo'lsa yotmasin darvozaxonaga borib o'tirsin kelgan ketganni ko'rib yuragi soviydi dedi barno xolam zufar bilan akamga ham to'n kiygizishib uchovimizni darvozaxonaga olib o'tishdi oho hamma yoqni odam bosib ketibdi oyimni tergov qilayotgan milisa yigit ham o'tiribdi nega keldi avval o'ldirib keyin ko'mgani kelibdi da insofli ekan bo'lmasa kelmasa ham bo'lardi ku bizga qarab qarab qo'yyapti rahmi kelayotgandir da doktor opa suv dori olib keldi boshing aylanmayaptimi sal pal aylanyapti deb shivirladim ko'zing tinmayaptimi qayt qilgim kelyapti ma mana buni ich kelyaptimbuniic ich doktor opa ikki yonimga ikki o'rtog'im ilhom bilan ismoilni o'tqizib qo'ydi ushlab o'tiringlar yiqilmasin dedi ko'zlarimni yumib oldim yon verimdagi keksalarning g'o'ng'ir g'o'ng'ir gaplashgani qulog'imga kirib turibdi -tü. saidjon jufti halolini oxirgi yo'lga kuzatgani kelolmadi da essizgina xotini bilan xayrlashsin deb kattalar ham iltimos qilibdi militsiya ko'nmabdi ha ularning qo'liga tushkunlik qilmasin bu yoqutxonimiz necha yoshda edilar qirq ikkida bolalari nechta edi to'rtta deyishyapti jabr bo'libdi da yoqudxonni zargarlar dori berib o'ldirishgan emish sud bo'lsa sirimizni ochib yuboradi deb shunday qilishgan emish hovli tomondan kelayotgan yig'i ovozi kuchaydi qancha ayol bo'lsa hammasi dodlashga tushdi vujudim zirqirab ketdi niod kafanlab bo'lishdi işte. deb shivirlashdi chollar atolo muallim kelib bukchayib o'tirgan akamning yonida to'xtadi terlab ketibdi oppoq ko'ylagi badaniga chippa yopishib qolgan qayoqdan keldi ekan ilhom ismoil deb o'rtoqlarimga murojaat qildi u sizlar zafarjonni suyab olib boringlar akbarjonni o'zim ko'tarib ola qolay onalari bilan xayrlashib olishsin oyijonimning murdasi yotgan katta xonaga qarindoshlarimiz qo'ni qo'shnilarimiz galma gal kirib vidolashib chiqishayotgan ekan eshik tagiga yetganda biz to'xtab qoldik hali men behush yotgan xonaga oyijonimning gap o'ynagan dugonalari qozi xola qo'mondon xola inobat opam hamma hammalari yig'ilishgan ekan qora yaltiroq ko'ylak qora yaltiroq ro'mollar o'rashib bo'yinlariga durlar taqishib vidolashgani emas balki egnalaridagi hech bir ayol hech qachon yetisha olmaydigan ana shu kamyob kiyimlarini ko'z ko'z qilgani kelishgandek edi ular yig'layverganidan ko'zlarining osti ko'karib yuzlari shishib ketgan barno xolam otilib chiqdi da to'xta hammang deya yer tepinib qichqirib yubordi opaginamning pokiza yuzini endi sen haromxo'rlarga ko'rsatmayman opamni o'ldirgan senlar bo'ldilaring qotilsan hammang ko'zlaring o'yilgurlar sizning davringizga qo'shilmasdan oldin opaginam qanday mehnatkash qanday pokiza ayol edi ya endi uni buzdilaring o'zlaringga o'xshatib molparast dunyoparast qilib qo'ydilaring bog'chaga bir soat kechiksa o'tirib olib yig'lardi yo'qol hammang opaginamning pok yuzini endi sen haromxo'rlarga ko'rsatmayman zufar nega qarab turibsan tayoqni keltirib boshiga ur bu o'g'ri o'g'riboshlarni odamlar hangu mang bo'lib qolishdi piqqilab yig'layotganlar ham jim bo'ldi o'zim ham hayron edim xolam nega bunday qildi ekan uyat emasmi dasturxonchi xola ichkaridan shoshilib chiqib endi qo'shnilar xafa bo'lmaysizlar amri vojib deydilar marhumaning desa shu dedi so'ng g'azabi qaynab qaltirayotgan barno xolamni ichkariga yetakladi qo'ying kuyinmang hammasi yaratganning o'zidan umri qisqa ekan bandasining qo'lidan nima ham kelardi ayb ularda ham emasdir erlari yaxshi topgandan keyin yaxshi yaxshi kiyinihai hamda lekin azaga yasanib kelganlari o'zimga ham yoqmay turuvdi oyijonimning ulfatlari bir birlariga zimdan boqib chimirilishib yelka qisib turishardi birinchi bo'lib bir arava keladigan qo'mondon xola o'ziga keldi hoy barno poshsho uyaling dedi jun arqondek qalin qoshlarini kerib yoqutxon sizga opa bo'lsa bizga qiyomatli dugona edi ko'rsatmasa ko'rsatmasin deb uning yengidan tortdi qozi xola o'zi kimu chayqovchi opasi kim bo'lardi o'lik opang boshingdan qolsin ketdik birin ketin chiqib keta boshladilar yana yig'i ko'tarildi bizni ichkariga chaqirishdi oyijonimni oppoq kafanga o'rashibdi ko'ksimni bir narsa kuydirgandek bo'ldi oyijon nazarimda og'zimdan olov otilib chiqqandek bo'ldi hammayoq aylanib ketdi nigorani bag'riga bosib turgan ammam akamni hamon chaqaloqdek qo'lda ko'tarib olgan atolo muallim xotinlar bolalar hamma hammasi aylanyapti Oyjonim o'rnidan turib qo'llarini cho'zgancha men tomonga yurib kelayotgandek xolamning faryodi nigoraning chinqirishi qarindoshlarning piqillashi hamma hammasi aralash quralash bo'lib ketyapti tobutni ko'tarib kirishayotganini ham ko'rgandekman tobutmidi ulkan bir qush qanotlarini salanglatib kirdimi anglay olmay qoldim o'ninchi bob shahar kasalxonasida bir necha kun alahlab yotdim goh o'zimga kelib goh yana hushimdan ketib qolaman o'zimga kelgan paytlarimda fikru xayolim baribir oyijonimda bo'ladi nahotki abadiyga ko'z yumgan bo'lsa nahotki qaytib uni ko'rmaydigan bo'lsam yo'q yo' yo'q deya o'rnimdan turib ketaman hamxonalarim hamshirani chaqirishadi birgalashib yonimga yotqizib dori ichirib tinchlantirishadi xayolimda baribir yana oyijonim kirib kelayotgandek bo'ladi bu xayol ekanligini bilib turaman mayli xayolda bo'lsa ham bir nafasgina mehribonimning iliq nafasini tuyay yuzlariga to'yib to'yib boqib olay deyman de, gə, gə, olyan, oycanım, tüguncə, da xayolotga yana erk beraman yelkasiga oq xalat tashlab olgan oyijonim bir qo'lida ovqat o'ralgan tuguncha boshqasida bir dasta gul u gulni yaxshi ko'rardi ohista ohista bosib kiradi da oyoq tomonimga omonatgina o'tirib tuzukmisan arslonim deb so'raydi tuzukman oyijon deyman ma'yus boqib boshingning aylanishi qoldimi sal pal bor hali nima bo'luvdi o'zi o'g'lim qattiq qo'rqqanimdan miyamning mayda qon tomirchalaridan biri jindek lat yebdi deyman og'riyotgan joyini barmog'im bilan ko'rsatib doktorlar tezda tuzalib qolasan deyishyapti asalim ey meni deb shu kunlarga qolibsanda kel boshingni tizzamga qo'y silab qo'yaman ha ana shunday yoqyaptimi og'riq bosildimi bosildi oyijon bosilgan bo'lsa turaqol asalim uyga ketamiz dadajoning kutib o'tiribdi volgamizga o'tirib lola sayliga boramiz esingdami o'tgan yili birga borib lola terib kabob pishirib rosa qiyqirashib dam olgan edik menga bir quchoq lola terib sovg'a qilgan eding seni bag'rimga bosib yuzlaringdan o'pgan edim esingdami esimda oyijon yana terib berasanmi teraman albatta terib beraman oyijon tersang qabrimga qo'ygin xo'pmi nega unday deysiz oyijon axir o'g'lim men o'lganmanku yo'q siz o'lmagansiz yo'q yo'q baqirib o'rnimdan turib ketaman yana ketamanhamshiralaryuurib kirishadi oq xalatining etagi polni supurib birin ketin nigora bilan zufar kirib kelishdi bu xayolot emas yo'q ranglari siniqib qolgan singlim bilan ko'zlari ich iç ichiga botib ma'yuslanib qolgan ukamning aynan o'zlari ikkovning ham ko'zlari yoshlanib qovoqlari solinib turibdi umtuzukan dedi zufar qo'lidagi sumkani tumbuchkaning ustiga qo'yib yana keldinglarmi dedim o'rnimdan turmoqchi bo'lib ovora bo'libsizlar da lutf xolam salom aytdi o'zlaring yaxshimisizlar kechagi ovqatni yemabsan xolam xafa bo'ldi bo'lmadi dedim o'zimni oqlab dadamdan xabar oldilaringmi ukam battarroq qovog'ini soldi ruxsatnoma sening nomingga yozilgan ekan ku jim qoldik nigora oyoq tomonimda o'tiribdi ko'zi to'la g'ussa kipriklariga yosh tomchilari ilinib turibdi bir birimizga iztirob to'la nigoh tashlaymiz sg ey tavba xuddi ymi o'zginasi ya quyib quygandek ohunikidek qop qora ko'zlari ingichka qoshlarining allanechuk chimirilib turishi peshonasining kengligi yanoqlarining qizilligi ikkimiz ham yig'lab yubordik akajon dedi nigora egilib oyoqlarimni mahkam quchoqlab oldi boshini siladim sochlarining mayinligi ham xuddi oyjonimnikiga o'xshaydi. Yig'lama, dedim arang qachon chiqasiz so'radi singlim boshini ko'tarmay bugun erta javob berishsa kerak dedim butunlay sog'ayib qoldim mana qara boshimni u yoqqa bu yoqqa bemalol buryapman garchi boshimning aylanishi qolmagan bo'lsa da dalda bo'larmikin deb o'zimni dadil tutib ikkovlarini ko'chagacha kuzatib chiqdim xayrlashayotganimizda singlim xuddi endi boshqa ko'rishish nasib bo'lmaydigandek meni mahkam quchoqlab oldi qani endi yupatib bo'lsa qani endi yupanch beradigan biron so'z topilsa yo'q onadan judo bo'lish har qanday farzandga ham og'ir ammo qiz bolaga onchandon og'ir bo'larkan bechora singlim atolo muallim ham tez tez kelib turdi koridorda paydo bo'lishi bilanoq sezaman gu'rsillatib qadam tashlab pollarni lapanglatib yuboradi gurillagan ovoz bilan qattiq gapiradi hamshiralarga hazil mutoyiba so'z aytib xuddi ot kishnagandek qilib baland ovoz bilan kuladi yana konfet yeydigan bo'ldik deydi hamxonalarim ehe deydi atollo muallim xonaga qadam bosishi bilan haliyam yangi bo'shangan yan, xotinga o'xshab cho'zilib yotibsizlarmi uyatey hech bo'lmasa tashqariga chiqib eshak mindi o'ynasalaring bo'lmaydimi qani turlaring hammang qiziq qiziq gaplardan gaplashamiz latifa aytishamiz keyin chindan ham hammamizga ikki donadan popukli konfet ulashadi ulasha turib bolalarning biriga sening otangni o'zim o'qitganman hech kundalik tutmasdi boshqasiga sening onang ham o'zimda o'qigan a'lochi edi shahar olimpiadasiga qatnashgan deydi uchinchisiga esa ehe senam shu yerdamisan qalay buvang eson omon yuribdimi birga o'qiganmiz xo'p ajoyib ashula aytgandi da halima ha? nosirova uning oldida ip esholmasdi deb qo'yadi bu gaplar rostmi yolg'onmi hech birimiz bilmaymiz lekin shunday bo'lsa ham bir birimizga qarab jilmayishib borlig'imizni ezib turgan dard azobidan umidsizlikdan ozgina az bo'lsa ham qutulib ruhimiz charog'onlashib ketadi qani yur deydi atollo muallim goho tirsagimdan olib hovliga chiqamiz dardni yotib emas yurib harakat bilan yengish kerak shu yoshga kirib haligacha biron marta kasalxonada yotgan emasman ko'rasan yotmayman ham dard dangasani yiqitadi n qochadi umidsizlik odam bolasining ofati dunyoda qancha dard qancha g'am tashvish bo'lsa hammasian ham oz oz totib ko'rganman hammasini ham yengganman hamisha yengaman degan niyat bilan yashash kerak niyating qancha katta bo'lsa g'ayrating ham shuncha zo'r bo'ladi onang vafot etdi nachora saqlab qololmadik lekin zafar bolam bu dunyoga hammamiz ham mehmonmiz kelish bor ekan ketish ham bor ketganlar uchun yig'layversak unda o'zimiz ham tamom bo'lamiz ey zafar bola yig'i bilan o'lganlar qaytsa men hammadan ko'p yig'lagan bo'lardim uch yoshimda otamdan xuddi sening yoshingda onaginamdan judo bo'lganman yig'ladim to'g'ri lekin bir ikki kun xolos keyin o'zimni qo'lga oldim o'zimga bo'lgan ishonchim g'ayratim saqlab qoldi meni o'qidim hunar o'rgandim singillarimni kuyovga berdim ehe eh, sen ham nigora qiz zufar polvonlarni o'qitasan uylab joylaysan qani xastaligimni dechi qai xastaligimnidechi domladedimdeginchi hozir kayfiyatim chindan ham yaxshi qani bir ikki sakrab ko'rchi boshim aylanadi da aylanmaydi sakra barakalla xo'sh aylanmayaptimi ha aylanmayapti endi ana ko'rdingmi bolam senda aytarlik kasallik yo'q ruhiy xastalikka ham yo'q. doktorlar xato qilyapti balki qattiq qo'rquv natijasidadir bu bir ikki marta yurakdan kulsang tarqaydi ketadi buni ruhiy holat kayfiyat kat deykasallik emas bolam endi men ketay qani bir achomlashaylikchi singlim birinchi bor meni yo'qlab kelganda peshonasining tangadekkina o'rni oqarib qolganini payqovdim ikkinchi pay bor kelganda tomog'ida ham o'zining kaftichi joy qizarin qarab turganini sezdim keyin kelmay qo'ydi kecha barnoy xolam bolalari bilan keluvdi nigorani so'rasam voy xolaginang o'rgilgur singling chatoqqa o'xshadi dedi vahimali ohangda yuzi ola chalpak bo'lib ko'chaga chiqolmay o'tiribdi zo'rlab ko'ylagini yechintirgan edim voy xudoyim yog'i oqarib yotibdi kasalxonadan chiqib ketdim bir haftacha doktorma doktor yurdik singlimga allaqanday modda yetishmayotgan ekan bu holat qattiq kuyunganda g'am tashvish haddan tashqari ko'payib ketganda yuz berarkan boshqa ilojimiz qolmadi nigorani teri kasalliklari shifoxonasiga yotqizdik barno xolamning tanishi ekan doktor hech qanday sovg'a salomlarsiz qabul qildi akam haqida esa hozir sizga hech narsa aytmasam ham bo'ladi u bizni juda qattiq xafa qilyapti. Kasalxonaga meni ko'rgani biron marta ham bormadi. Ikki martagina qisqa qisqa xat berib yuboribdi xolos qalaysan tezroq tuzalib chiq xo'p xayr bor yo'g'i shu chiqqanimdan buyon esa bir og'iz ham gaplashganimiz yo'q chinakam jinniga o'xshab qolgan kun bo'yi xonasiga qamalib oladi och deyman eshikni itarib chiqqin axir biz bilan ovqatlangin yo'qol bu ahvolda kasal bo'lib qolasan meni tinch qo'yinglar har kuni ahvol shu nihoyat dadajonimning huzuriga kirish uchun berilgan ruxsatnomani yangilashga muvaffaq bo'ldim hech kim aralashgani yo'q o'zim harakat qildim boraverib tergovchining joniga tegib ketdim shekilli nihoyat berdi ataylab kechqurun bordim ertaroq borsam tergov ketayotgan bo'lsa baribir ruxsat berishmasdi uchrashuv xonasida uzoq o'tirdim boshqa yoqqa olib ketishgan bo'lsa-ya deb yuragimni vahima bosa boshladi yo'q shubham o'rinsiz ekan nihoyat eshik asta ochildi dadajon sakrab o'rnimdan turib ketdim o'g'lim yig'layotgandek qaltiroq ovozi eshitildi dadajonimning quchoqlashganimizcha uzoq tik turib qoldik xo'rsinamiz unsiz yig'layapmiz ko'rishmaganimiz shu bir oy ichida boshimizdan o'tgan barcha tashvishlarni so'zsiz hikoya qilayotgandekmiz dadam yelkamni silay silay nihoyat o'tiraylik dedi beholgina o'tirdik so'lib bir burda bo'lib qopti. yuzlarini ajin qoplagan ko'zlari ich ichiga botib ketgan og'ir bir o'y vujudiga buroviq solib jonini qiynayapti shekilli qo'llarini musht tugib tishlarini sindirgudek g'ichirlatib qo'yapti. eh dunyo dedi zo'r va zo'r oyingni berib qo'yibsizlar da dadajon borolmadim ming afsus oxirgi yo'lga kuzata olmadim uni mayli ko'rgilik ekan boshimni urib yordim lekin ilojini o'g'lim meni kechiringlar dadajon yig'lamang o'g'lim esligim meni kechiringlar onang bilan xayrlasha olmay qoldim o'zlaring qalaysizlar akangdan xavotirdaman kuygunchak edi qanday chidayapti akam ham yaxshi nega olib kelmading negadir uni juda sog'inyapman ko'rgim kelyapti nuqul tushimga kiradi degan. Yanigi safar albatta olib kelgin. Xo'pmi? Xo'p. Zufar polvonchi. U hozir lagerda barno xolam yo'llanma olib berdi nigora qizim chi ham juda sog'indim nega olib kelmading rangi ro'yi tuzukmi onasiga qattiq o'rgangan edi sho'rlikkina qanday chidayapti ishdan qaytishimni poylab yo'lakda o'tirardi. Achomlashib uyga kirardik. Ertalab osilib xayrlashardi. U ham lagerda yaxshi qilibsizlar barno xolanga ayt sizlardan endi boxabar bo'lib tursin ozib qolibsiz dada ha endi bizni bu yerga semirtirib boqqani olib kelishmagan o'g'lim ko'proq oyingga kuydim yigirma yil birga yashab oxiri shunday bo'lishini hech o'ylamuvdim attang o'zingizni ishlaringiz qalay dadajon menikimi ha endi tergov ham tugay deb qoldi shekilli sizga yengil bo'lyaptimi axir nima desam ekan yengili ham bor chigal joylari ham ko'p hammasi tergovchining kayfiyatiga bog'liq ha aytganday rahmat o'g'lim qishloqdan olib kelgan pulingni ta'siri zo'r bo'ldi tuhmatchidan qutuldim so'zini qaytib oldi qo'liga berganim yo'q stolga tashlab chiqqanman debdi ey xo'p o'g'lim endi e nomaeky qutulib chiqib ketishim ham mumkin o'rtoqlar harakat qilishyapti meni qutqarishsa o'zlarini ham qutqargan bo'lishadi da akangga yaxshi qara ukalaringga ehtiyot bo'l hamma umidim endi o'zingdan o'g'lim meni kechiringlar o'zimni emas sizlarni qiynab qo'ydim atollo muallim haq edi akang haq edi birini dovdir boshqasini tentak deb hisoblabman mayli o'g'lim meni kechiringlar balki onangning o'limiga ham men aybdordirman chayqovchilik qilishini bilardim bilib o'zimni bilmaslikka olardim nega bunday qildim ekan nega vaqtida uyni sotib boshqa joyga ko'chib ketmadim yo'q hammasiga o'zim aybdorman qo'li qadoq bir dehqonning bolasi edim a yig'lamang dadajon yo'q o'g'lim bu gaplarni kimgadir aytib yuragimni yozib olishim kerak edi kimga aytaman sendan boshqa tushunadiganim yo'q esingdami qishloqqa borganimizda boqqa olib borardim o'rikzorlar yong'oqzorlar bo'lardi qishloqqa qaytib ketamiz o'g'lim uch to'rt yil berishsa kerak qutulib chiqishim bilan hammamiz qishloqqa ketamiz dadajon yig'lamang men chidolmayman jon dada mayli o'g'lim qiynalsang ham eshit bu gaplarni mening achchiq taqdirim sizlarga saboq bo'lsin xo'p ana bas qildim atollo muallimga ayt meni kechirsin o'shanda nohaq edim u sizni allaqachon kechirib yuborgan bag'ri keng odam ekan sizning o'rningizga bizga otalik qilyapti u k men qutulib chiqqunimcha çı, undan ajralmanglar mahkam ushlanglar eson omon chiqsam xudo xohlasa bir umr xizmatini qilaman bu gaplarni dadajon anov kun ham aytuvdingiz o'zlariga yetkazganman yana aytgin takror takror aytgin xo'p endi xayrlashamiz jindek yig'laganimga yelkamdan tog' ag'darilgandek yengil bo'p qoldim a hammalarga salom ayt o'pib o'pib qo'y qara ya chinakam yigit bo'p qopsan o'g'limhog'imga sig'mayapsan o'n birinhi bob onamizning qirqini kam xarch, kam kamtargina qilib o'tkazdik qishloqdan ammam bilan pochcham kelishdi. Qo'y so'yib, nimtasini, ikki yashik qizil husayni uzum ertapishar nok qovun tarvuz xullas qo'shnilarining jigulisini to'ldirib kelishibdi bizga xarch qildirishga qo'yishmadi Bu siz ham chiqimdorsizlar jim o'tiringlar deyishdi qarindosh urug'larimiz qo'shnilarimiz 40 chog'li erkak u yana shuncha ayol bo'ldi xolos men buni sizga aytmoqchi emasdim o'lim bo'lgandan keyin 20 yu 40 ham bo'ladida buni men aytmasam ham o'zingiz yaxshi bilasiz men aytmoqchi bo'lgan narsa butunlay boshqa Oyjonimning qo'sh qanotli eshikdek keladigan silliq matoga ishlangan kattakon surati hammaning ko'zi e'tibori o'shanda bo'lib qoldi akam ishlabdi buni bir oydan buyon xonasiga bekorga qamalib olmagan ekan inchiqligi sirkasi suv ko'tarmay qolgani kecha bilan kunduzning farqiga bormay qo'ygani bejiz emas ekan bechora akame yo'q u chindan ham buyuk keng adir bahor pallasi osmonda yengil bulut borga o'xshaydi har bittasi piyoladek keladigan lolalar qiyg'os ochilgan oyijonim xiyol oldinga egilib lolaga qo'l uzatyapti yengilgina shabada borga o'xshaydi oyimning ikkita qilib o'rilib ko'ksiga tashlangan sochi yerdagi qizil lolalarga qo'shilib shamol ta'sirida tebranayotganga o'xshaydi oyijonim qo'l uzatgan lola xuddi uzilishdan qochayotgandek bemavrid nobud bo'lishni istamayotgandek bir tomonga xiyol egilib turibdi oyim turmushga chiqmasdan oldin butun bo'y basti to'laligicha suratga tushgan ekan o'sha surat uyimizning to'rida hamisha osig'liq turardi oyim goho qaraya bir mahallar sochlarim qanaqa uzunu qanaqa qalin edi ya deb qo'yardi yuzlarimdagi qizillikchi sizlar o'g'irlab qo'ydilaring uni. akam o'sha fotodan nusxa olganga o'xshaydi lekin fotoda onamiz beqiyos go'zal husni latofatdan g'ururlanib tongda ochilgan atirguldek yashnab turibdi akam chizgan suratda o'sha bo'y o'sha qomat ko'ksiga tushib turgan o'sha ikki o'ram sochu ammo yuzlaridagi yorqinlik barq urib turgan quvnoqlik yo'q Ko'zlari to'la tashvish g'am voy toba, xuddi yoqudxon kenoyimga o'xshaydi ya dedi ammam hovliga qadam bosishi bilan ayvonga qo'yilgan suratga tikilib o'xshaydimi deb so'radi akam mamnun bir ohangda Juda a e tavba oyijonimni o'xshataman deb o'z rosa urindimda. da yo qo'ling dard ko'rmasin shunday deb ammam akamni bag'riga bosib yuzlaridan o'pib qo'ydi seni albatta qishloqqa olib ketaman maktabimizni bezagani suratchi axtarib yurishibdi baland kursiga o'tirib olib bir boplab chizgin jiyanim chizgan deb maqtanib yuray barno xolamning eri hasis pochcham ham surat oldida ko'p o'ralashdi suratdagi lolalarni silab yaqinrog'iga borib hidlab ham ko'rdi lekin o'xshatibsan jiyan dedi oxirida shoshilib ishladim dedi akam qancha vaqting ketdi shu rasmga bir oycha bir oyda chizgan bo'lsang chakana emas ekansan jiyan sotmoqchi bo'lsang qancha berisharkin sotmayman yo'q mobodo sotmoqchi bo'lsang deyman da ham sotmayman menga bersang jiyan o'zim yaxshigina pullab berardim negaki bunaqa jonli rasmlar juda kam ishga unnab yurgan barno xolam suhbatni eshitib qolib hoy dadasi uyalmaysizmi qaysi bola o'z onasini sotadi deb jerkib berdi pochcham nari keta turib bu shunchaki surat ku deb qo'ydi da yana orqasiga qaytdi menga qara jiyan biz ikkimiz kelishsak bo'larkan sen mana shunaqa suratlar chizib tursang men o'zimning magazinimda pullab berib turardim qalay akam bosh chayqadi marosimga kelganlar tarqalguncha rasm atrofida ana shunaqa pastu baland gaplar bo'lib turdi atollo isayevich surat ostiga to'shalgan o'ringa yonboshlab yotgan akamning yoniga kelib